Assalamu alaykum. Kitap o'qish munbiri Avlodlar to'r betiga xush keldingiz. Diqqatingizda dangliq yozuvchi, shoir marhum Abdurim O'tkir apandining Qashqar kechisi nomli dastoni. Davomi. 4-bob. Mazzai lütfi ilahidur diyari Kashgar. Işık elinin qibligahıdır mazari Kashgar. Işık ülpet çeşmisinden derdu mihnet cuş eter. Tupraqi hasret bilen bütken hissari Kashgar. Gumnam. 1. bölüm. Tolun ay ügdümekte kökte xamuş. Nezarbağ uyquda uxlab körer çüş. Faqat oygaq yatar bir külbecette. Kerem baqqa tutaşqan yol tarafta. Oğul birle ana növet mu növet. Qılara öz gamleri üstüde söhbet. Kerim etqaş jimi gapni bu akşam. Közüge yaş elip zoramxan açam. Goya şatlıqdın hoşunu bilmey ve hatta ki kulaqqa işenmey. Soraydı oğludun gaplarni tekrar qilib öz təşvişini hem de izhar. Dedi ahir, acab keptu talay, Xudaga 100 tümen min şükürler edey. Bu yurtta teni yok canan bu kızga, halayık ağzıda dastan bu kızga. Ana bulmakka layık bulsam emdi, ne arman hoşlukumdun ölsem emdi. Aqargan çaşlarım bolsa payandas, senin bəxtin üçün şumu yana az. Uzundun şu idi məqsəd muradım, Xudayımğa yetibdi emdi dadım. Gülayim xanmu daim şunu deydi, meningdin mu tolaraq g'iymin yeydi. Qaçan bolsa, lekin bir to'y ishi bar, bu yo'qsuzluq g'imining tashvishi bar. Nemimi qilg'uluq, cho'laq mubada, bu ishda qistisa qarg'uni yada. Kerim deydi, ana, ko'p g'amga cho'kmang, bular bir gap, to'la andishi qilmang. Shu xilda so'zishib o'tdi yerim tun. Umid tashvish edi har gapga mazmun. Deyishdi oxiri, amdi tavakkal tingir qashdin ming afzal. 2. bölüm. Çimildiqdan chiqib kulganda cho'lpon, yuzini naz bilan ashqanda osmon. Xo'rozlar chillishib sho'x yanmi-yandin, namoyish boshlaganda subhi tongdin, yurak do'lqinlanib dengiz misoli, qanot qaqqan kabi fikru xiyoli. Kerim asli edi kechmishni mahzun, tushib yodiga o'tgan bir ajib kun. Mana kashkuz patara Qashqar quyoshi, seg'ingandek go'yo yostiqni boshi. Bulutlar mangziga qo'ngan shafaqam, ketishga oldiraydi olmayin dam. Tabiat chehrisi g'amkindi shuncha, go'yo kulmay so'lashgan lola g'uncha. To'sib bir to'p qaraqchilar yo'lini, bulab ketgan kabi barqut to'nini. Kiyib amdi g'eribi malla chakman, qisib ham bo'ynini g'am g'ussi bilan. Yatar yer va jahon g'amkin qiyofat, na g'amkinki to'la miskin qiyofat. Shamol bang'voshliqi andin yamanroq, usib hech kimni qo'ymay tinch amanroq. Çelip üştek çapar köp şoxlaqadın,
yoparmaqlari düşər, titrəb şexedin. Xazan sərsan uçar hər bir tamanda. Makani yox kəbi bu kən cahanda. Xazandək təmtirər hər yan adamzad. Tiriklik g'imidin sərsan adamzad. Biri Heydər piyadı məpsini, yutub səmən yolunun topsini. Biri əpkeş bilən avərə şudəm, biri bir namğızar divanı şudəm. Biri hammal toşuru gezmalını tay tay. Ötər ömrü lekin tənni yapalmay. Biri qaytar bazardın külbesiga, yüdüb nan ornuğa g'am dümbisiga. Kerimmi uyga qaytay degende, yolunu to'sdi bir ish kutmaganda. Qo'lida yog'liq qapoq bir qiyri dehqon, o'tib ketkash yenidan baxiraman, udulidan keldi bir soqchi amaldor, to'mir otqa minib mag'rur jilador. Ko'zi tushkash qizil ko'nglakka yo'lda, tutolmay andikib u rolni qo'lda. Kelib so'xdi dehqonni zabti bilan, yiqildi putlashib har ikkilan. Chiqildi yog'liq qapoq, yo'l bo'ldi patqoq. Amaldori bulg'unib yog'landi qalpoq. Dehqon yerda oqar qon cheksidan. Amaldori tutqunicha yelkisidan urib turg'izdi silkib, yog'dirib musht, xaloyiq birla to'ldi ko'cha do'qmush. Shu bo'ldi boshlanish, ulg'aydi janjal. Dehqon titrar edi dahshatda g'alg'al. Onun ustiga zolim goldin siqib chin, zaharlik til haqorat yog'dirib ming, dedi, hayvon to'laysan ustivashni. Bunun siz oylama hayat yaşaşni. Nemidir aytdi va yalvordi dehqon. Lekin mush tagda boshqa yana shu an. Xaloyiq darg'azab tavrandi qattiq, birovlar ah dedi saskandi qattiq. Biroq hech kim ocholmas og'zini ham. Yumar balki birovlar yana mahkam. Chidolmasdin Kerim bu halg'i zinhor, ko'zida o't yenib shirdak g'azabkor. Itildi, tutdi jallodni bilaktin, dedi va gaplashayli, kel bo'laktin. Hukumat odami deb shuncha zo'rliq qilamsan ko'ch-ko'yda odam xo'rliq. O'zing to'k yig'ini, ur yana shuncha. Tölemdu üstüvaşni tig'i seningcha. Amaldora chakchiyib va qotdi tamdak. G'azabdan ham oqardi yuzi shamdak. 5-10 yildan beri bu yurtda hech kim biror odam tugul Xizirmi balkim. Anga qo'l yondirish bu yoqda tursin, aqalli tik qarashqa haddi bo'lsin. Bugunsa bu yalan tush to'ng sahrolik. Adab ikramni bilmez ming sahrolik. Yalan yoq shuncha ishqi qilsa jur'at. Bu qandoq bo'lg'ini, qandoq jinoyat. Bugunsa bu yalan tush to'ng sahrolik. Adab ikramni bilmez ming sahrolik. Yalan yoq shuncha ishqi qilsa jur'at. Bu qandoq bo'lg'ini, qandoq jinoyat. Shu o'y birla tepib yerni amaldor. Qavandak chirqirab ondin g'azabkor. Kerimga otdi bir musht, shuncha itdik. Berib tushdi o'zi, mollaq etib tik. Bu dardga paylay olmay achchiqidin. Elib qo'lg'i naganni yonchiqidin. Qo'pay deb turg'unida yartirajab, Kerim dassab belidin ikki puklab, beshig'i yog'dirib musht
qahri birlan, dedi kim, ur deganni mendin ögen. Nagan näde, özü näde u jallat. Küçükdek g'ingşa çekti peryat. Bu halattin halayiq şat ve hayran deyişti, bu yigit kim, munç pelvan. Biravlar qildi, emma g'am ve teşviş. Ölüp qalsa yigitge tas bolur iş. Dedi kimdir biri, qo'y mayli emasmi, ölüp qalsa özünün payli emasmi? Bunu yaqlab biravlari dedi derru, nemi terisa, şunu o'rari degan shu. Biroq ko'rgash bu majrani yiroqdin. Süren çoqan bilen saqchi yaqdin. Yugurgancha kelib 5-10 saqchi bo'lishdi topni yo'ldin qo'g'lamoqchi. Halayiq shu zamatla bo'ldi malaman. Kerimni o'z ichida qildi pinhon. Ko'rib o'z boshliqini yerda nimjon, tushangach saqchilarmi ishni shu an. Kim o shuncha balo terig'an baloxo'r, qani u bizga qarshi mushtum zo'r. Deyishdi qutirg'an itda qavobdan, ko'tirdi miltiqini ham turib yan. Bu gaplarga birov darhol javoban bo'lak bir ko'chini ko'rsatdi qasdin. Yugurdi saqchilar, tarqaldi almu, bo'lib qoldi shu chaq vaqti zavolmi. Kerimni billa boshlab 2 odam o'tib tar ko'chalardan namozsham. Kelishdi noveshi deb ot chiqargan bir mahalla ichiga bakmu chaqqan. Mana oddiy yig'inchoq hujra ichra, ichib asrorini chin mehri birla. Qo'yib har ikkisi so'zga muhabbat, tasaddib boshladi do'stona suhbat. Chiroq pil qilar asta shamolda. Ayon bo'ldi murad maqsad bu holda. Bular bir otidan 2 o'g'ilkan, cho'nga ro'zi kichikining o'bulkan. Muallimlik qilar ro'zi shaharda. O'bul nimkar bo'lib ishlar guzarda. Boy ko'rgash Kerimning g'ayratini, zulm taxtiga cheksiz nafratini. Anga bog'lab ko'ngilda so'ygi rishta, uzalmay rishtisini hech ravishda, umrlik do'st tutishqa qildi va'da, yurakka o'rnatib chin bir aqida. Yana saqchi tutib ketmasdi izlab, uni xavfdan aman asrayli bizdab. Tonishmayla uyiga qildi da'vat, bu garchi bo'lsimu bir g'ayri odat. Bu gaplar biri madadkor chaqiriqdak va yoki biri hayot baxsh hayqiriqdak. Yurakning torini titratdi andoq, Kerim bilmas javob etmoqni qandoq. O'zidan cho'ng turib ro'zi apandi, uni hurmatlisunki shuncha amdi. Berib turdin o'rin bakmi qadrlab va gohi chin ko'ngildan o'z inimdab, anga to'ksa sirini hech ayonmay, qolarmi dilda do'stlik o'ti yanmay. O'buldak tang demat do'st nima degan o'z, o'zi shirdak baquvvat mehribon yuz. Vafodor ko'zlari do'stga namuna, tuyuqsiz uchirdi go'yo xazina. Shunga kam so'z Kerimmi xuddi notiq, kabi o'z fikrida ko'rsatdi mantiq. Shu bo'ldi boshlanish, o'tdi birar yil, ajoyib rishta birla bog'lanib dil. Gohi do'st ham qarindosh, gohi muallim bo'lib ro'zi beradi anga ta'lim. Bayon aylar edi ko'p yangiliklar, ulug' ish boshlashibdi ililiqlar.
zulmatga qarshi ko'tirib tug' qanot qaqqanmish g'uljida sumuruq. Teshib qirg'oqqa sayram chayqilibdi. Tumanliq talkimu bosh ko'tiribdi. Demakki, eli xudi do'lqin o'rkash. Shu xil so'zlar singib qalbiga har kun. Uni o'z laylisidek qildi maftun. Biroq yozda to'yingni billa o'ynab, yurarimiz naychilib daryoni bo'ylab degan qish kechisi ro'zi tasaddufi yo'qoldi izdaraksiz, bo'ldi g'oyib. Yo'qoldi. Qoldi uy sham va chiroqsiz. Ko'chatmi qoldi suvsiz, uloqsiz. Mana bir necha oy o'tdi erinchak. Hamon chanqoqliqida qoldi istak. Qani u so'zlari yolqin muallim, qani daryo kabi toshqin muallim. Onangsiz yosh to'kar har lahza qalbi. Qani u g'amguzar, kamtar murabbi. Qani do'stlik uyining faxri shomi, qani u to'y beshi so'yguga homi. Buni ozdib, jafo ko'rsatkuchi charx, yiqilganni tepib, xor atkuchi charx. To'yoqsiz boshladi o'z jonjilini, bak hoji so'zdi qonliq chonkilini. Ubul anlab bu sirni bir kishidin, kechib o'z g'am, hasrat tashvishidin. Berib tapqash kerimni qildi suhbat. Dedi ham, yetti amdi gapga navbat. Tavakkul deb bugun gap oshqining xo'p. Agar ma'qul desa, ip qoshqining xo'p. Shukrkim, shu ekan qizning fikri. Behojat bo'ldi bu gapning zikri. Buni bilsa, u bul shotlang'isidir, bu ishqa jon pido otlang'isidir. Ana shunda xiyol birla bo'lib band, kerim chiqdi ishikka, ko'ngli xursand. Ishik oldida bir tüp qeyri o'rik. Edi bu to'xtikamdan biri tavarruk. Yana bir ikki tüp shaptula o'jma, shexada mevisi mo'l g'ujma. Etakcha chunakda gul va ko'ktat. Bu yer shuncha ko'ngillik edi hayot. Kim ko'rsa uning qalbida bir zaviq, teshib mehnatga so'ygu ishtiyoq shaviq. Kimiki to'kdi bu gul bog'chaga tar, anga chin qalbidan ko'p opirin dar. Mana har kunkidek zo'ramxon ocham, chunak orlab yulara o't shuncha ixcham. Biroq titrar qo'li, qo'ruq to'la yuzida dard alamning izi yuz. Chechida aqtola yillar to'zani, yelitin boshlanib qolgan xazoni. Ko'rarkin o'g'lini o'z qishida, qo'yib yulg'an o'tini qarbeshida, dedi, o'g'lim, ko'zing yummay kechicha, sarlab mong'iningmi shu peticha. Kerim kuldi bu vaqtdek pok va ma'sum. Quyoshmu chashdi nuri qildi tabassum. O'g'il mangdi shaharga, xush qiling deb. Ana qaldi, balam bo'lsin yo'lim deb. 3-bo'lim. Ajab holat hukmron menda hamisha. Anga men xuddi bir banda hamisha. Ki Qashqar so'zini alsam tilimga, tulub ilham mening jo'shqin dilimga. Tipirlab hislarim do'lqinlanib ham, o'zimning mayliga qo'ymas birar deb. Chapara xuddi quyundek va'da aralab, ketar gohi upuqtinmu uzoqlab. Kechirgay shunga ham dana kitobxon, agarcha uzrab ketsa bu daston. Mana do'stlar,
Kadim Kaşgar Hissari, uzak ötmüş zamanlar yadigarı. Toraylık işkiri kirmey bir erdem, bu dergahını bilip dilde mükerrem. Muhabbetdek hemişe yaş şehir bu, özümü halkıdek berdaş şehir bu. Duttardek munları dilkeş şehir bu, gazeldin ahları ateş şehir bu. Muqamdek hasreti kaynak şehir bu, velikin ağzıdek oynak şehir bu. Satarның tarlarıdek gerçi gamkin, kadimlik alemi içre velikin, yipek yollarıdek dangdar şehir bu, yipekdek özümü rangdar şehir bu. Ne hacet Hacı Ekber Kaşgar mazarım, vatanның bir şöhreti sen diyarım. Kubul kıl ay diyar salamlarımni, samimi kemterin ikramlarımni. Kubul kıl natıvan can soğusini, üstündek ah köngülның söygüsini. Yusuf Has hürmetige es-salamlar, Uluğ Mahmud üçün ming salamlar. Vatan şöhretige kim koşsa şöhret, onun ölmez uluğ şaniga hürmet. Görünmez gerçe hazır kabredin iz, yaşar tarih bilen tan namı şeksiz. Çegip mehnetge her gün rişte ming, tizay men ruhiga gül desti ming. İcazet kılmana nazari gumnam, mazarını tavap kılgaç yakay şam. Yakay şam söygünün şamdanıga men, köyey hem jor bulup pervanıga men. Nazari aldıda yandırıp şamni, içip kalbin kebi gül lale camni. Kurup Saidin bilen gamxanı söhbet, qılıp Saidinge Rabiyani ülbet. Töküp göz yaşlarını tamçı, gazeldin destileri tızgandı kança. İrin sen rahname ilhamga vadi, meni hem koymağın armandı zati. Tonuşturu sizge mu Kaşgar diyarı, onun her məlisi her bir munari. Pişayvangu gayret külbələri hem, mescid xanıqa yana qubbələri hem. Tonuştur sizge gamkin çehre birlen, lekin dil tatqıcı biri mehri birlen. Özü güher turup taqdiri şorluq, elemler vadiyi bu yurt toğurluq. Talay qıssa rivayet təfsilatlar, işitkensiz yana köp təsiratlar. Ütüp bir gün qaranğu rəstələrdin, üzelmey köznesiz gül keştilerdin. Ya keşten mahirinin nem közüde, hekik rengideki sulğun yüzüde, körüp hasret bilen sırlık ibade, kömüller çayqılıp andın ziyade. Ecep muğluk şehir bu bari hasret, digensiz dostlarım elbette elbet. Ya hitkah aldıdın ötkendi bir gün, sama verde tutun yutkandı bir gün, sahtardın urğuğan her bir muqamdın, muqamçı aksakal dilkeş buvamdın. Acayip qıssalarını anla, muqamdek tolğunup hem sizmu tanla. Yüreknin qat qitidin ah digensiz, köyüp bir ottu belki pa digensiz. Ya közdün bir keçe qaşqandı uyku,
Gıdıqlap dilni o'ychan nazlı tuyg'u. Ravabdin kelsigar mastona ovoz. Bu ovoz tun yerib qilg'andi parvoz. Uning har avjidin anglab xitoblar. Xitoblardan o'qib dardli kitoblar. Xiyol daryoyingiz ürkashligandu. Ya sizni qaynimiga tashlagandu. Meni ham shu xiyollar xuddi qaynam kabi bir kuch bilan tortdi sahar sham. Asar qilg'ash o'ziga g'olibona, ilib qo'lg'i qalam ilhom korona. Azizona Qashqar sha'niga doston yezishni dilda aylab orzu armon. Tutundim bu jafoliq ishqi yakdil va garchi qisqidur qo'l cho'ltidur til. Murad doston uchun doston emasdir. Yetilsa alga xizmat ushbu bastur. Yanayli amda do'stlar asli gapga. Nazar bog'dan o'tib yovoq tarafga. Mana yovoq degan darvoza oldi. Kerim kelgach qarab hayratda qoldi. Ulush kunla tinch qolgan bu dargoh. Bugun g'alyon ichida edi agah. Xaloyiq andi bir to'p, mundi bir to'p. Yuzida allaqandaq tashvishi ko'p. Qilib darvozani ko'zda ishora, go'yo topmoq bo'lib bir dardga chora. Nimidir so'zlashar ma'yus va g'amkin. Ko'zida bir g'azab chaqnar va lekin. Kerim darvozaga boqmoq hamona. Cho'chib toshdek qitib qoldi behushona. Sababki bir qafasda qip-qizil qon bilan bir yosh egiz tomga isilgan. To'g'nishliq tum qora ko'zlarda armon va g'amkin bir umid shuncha namoyon. Ki go'yoki kimgadir aytmoqchi bir hol va balki oqturar avlodga iqbol. Kerimning ko'z o'ngi bo'ldi qorong'u. Quloqlar anglamas go'yoki songru. O'qishga tamshilib e'lonni garchi yaqinlab borsimu qog'ozga shuncha. Ko'rinmas hech nima shu damda ko'zga. Yo'g'on tomga besilgan xattin o'zga. Faqat ro'zi yeshi 30 shaharlik. Bu unsur qilmishi bakmi zaharlik. Ili Altay yana tarbaq atay deb, ko'mingdan sho'kirtiga o'q atay deb, shaharga tarq etib fitna fasodlar va qo'zg'ab bizga qarshi kayfiyatlar ko'tirmak bo'ldi isyon bil xaloyiq. Kimiki bo'lsa bu xil gapga loyiq, juda bo'lg'ay tinitin bosh albat. Qeri yosh hammalar bilmakligi shart degan so'zlarni tasda o'qdi oxir. Belindi hamma gap qalmay bo'lak sir. Tugildi mushtlari, tishlar g'uchurlab, nemidir demakchi bo'ldi pichirlab. Biroq titrab levi aytolmadi so'z. G'azab birla yonar, yoshga to'lar ko'z. Kerim dardni aron yutib ichiga, o'bulni keltirib darhol esiga. Nechuk sabrim yetar, bechora do'stim, qiyrindoshdan juda dil pora do'stim. Beshinga kelguncha shuncha musibat, bo'lolmay qoptiman-g'u sana hamdard. Dedi shu an kirib darvozadan tez. Yugurdi no beshiga xuddi hushsiz. Shaharmo tun bo'yi xuddi yomon tush, ko'rib ko'ngli to'la bo'lg'ashqa naxush. Chiroyi bak tutuq qo'pqan kelindek edi, g'ashlik bilan ko'ngli yerimdek.
Kerim tar ko'chalardan yugura, o'tib kirganda bir o'yli ichra. Beliga oq mata bog'lab qiyri yosh, qo'lim qo'shna va barcha qum qayrindosh. Ig'ir motam musibatda edi bas. Buni tilda bayon qilmoq manga tas. Chechada oq to'la qaddi pukilgan, xazandek sarg'ayib o'sni to'kilgan. Bidarmon bir ana eytib daraxtlar, yo'lib chash oq quzib ko'zdan eriqlar. Qar yog'liq tutib ko'zga balam deb, qo'shib armonini so'zga balam deb. Qo'shoq birla ocharkan oza motam, bunga toqat qila olmay hamma odam. Bo'latdi ko'z yeshi daryosida g'arq, ne tuqqanu ne yotlar saqlamay farq. Faqat yolg'iz ubulla bir sukunat, ig'ir bir mung ichida xuddi surat kabi qatqan peti bir chatda behush. Turatdi g'azibi ko'zda urib jo'sh. Kerim ko'rgash ubulni shu siyoqda, urilgandek beshig'a xuddi palta. Yoqasin chak etib un soldi datlab, to'kildi ko'z yeshi marhumni yodlab. Ubul go'yo kelib ho'shig'i shu chaq, yiqilgandek tuyuqsiz bir egiz tog'. Yiqildi do'stining quchog'iga bas, buni aylashga tasvir so'z yetishmas. Hesapsiz aqdi yosh ko'zlarda qaynab, buloqlar toshdi go'yo tang buluqlab. Shu holda avij elib motam sadosi, ne motamki qisos ochiq nidosi. Yetib butkul shaharga qo'pdi g'alyon, va hatto qolmadi bir chatda qo'g'on. Shu kun to kashgacha minglarcha odam uzilmasdan kelib bu uyga damdam. Shahid ketgan muallimga qiroat, o'qib chin qalbidan qildi tilovat. Birovlar tan berib taqdirga qalban, duolar otidi marhumga shaxsan. Birovlar yod etib ko'p asga oldi, birovlar ichini og'ritdi qoldi. Birovlar tengirqab bu g'ayri holga, tutib manglay to'li cho'mdi xiyolga. Birovlar dod dedi zarlab zamondin, bu bidatliq bilan zulmi yomondin. Va lekin aksiri yoshlab ko'zini, alam birla yutib aytar so'zini. Pig'onliq ko'z yeshidin to'ldirib jam, go'yo topdi shu jamdin dilga ara. Shu holda kun petib boshlandi oqshom, yiqinlab qoldi hatto namoz sham. Ne chora amdi bu davron ishig'a, muhabbat ahliga shum qilmishiga. Tehi oqshom Kerimga kulsa-yu baxt, bugun tushsa beshig'a shuncha kulbat. Ayonki Layliga bermisi va'da, bugun bu va'diga imkoni nada. Agar va'da buzilsa ushbu oqshom, o'char balki visol shamdonida sham. Agar chiqsa Kerim bu kecha yo'lga, vafosizlik bo'lur do'sti o'bulg'a. Kechiksa bu kechagar, ati jazman qilar to'yning jakarsin hoji rasman. U chaqda bo'lg'isi ish yana dishvar, umid maqsad bo'lur ham mangu tarmar. Ani shunda xiyol birla azobdin, yurakni azguchi bu iztirobdin.
Kerimde yüz berip bir başka halet, köngülde teşvişi açtı nihayet. O bulmu oylağa şu halını derhal, so'rab qayt Kerimdin halu ahval. Dedi, yolga kechikmay chiqqaning xo'p, tömürni qiziqida soqqaning xo'p. Sening baxting uchun jonim pida do'st. Qilay, yur, xizmatingni men ada do'st. Kerim aytdi, sana minglarcha rahmat. Yeter endi, mening uchun chekma zahmat. Beshingda shuncha dardu qayg'u tog'i, dilimda andin ortdiq hijri dog'i. Seni tashlab nechuk mundin ketarman, nechuk ko'nglim tinib manzil kezarman. Dedi, aytqanlaring albatta rost gap, va lekin ish bo'larmi endi g'am yap. Akamni tig' bilan o'ltirdi jallod, seni bu dard tirik qilsinmi barbod. Qani yur, ketmagay fursat qo'lingdin, meni deb qolmag'in hargiz yo'lingdin. U kunki va'dimiz hozirmi va'da, sana hamroh bo'lay men bu safarda. Kerim anlab o'buldin bu javobni, o'qib go'yo hayotdin yangi bobni. Hayajondan teni o'tdak yelinjab, esildi bo'yniga mahkam quchoqlab. Qani soqi, uzat gulgun piyola, ichaykim bir piyola xuddi lola. Uning har tomchisi bo'lsin dilaram, vafodor do'st kabi jon dilga aram. İçeymen qatri qo'ymay tashnolikdin, vafoyu mehr do'stga oshnolikdin. Basolmas o'zgisi chanqoqliqimni, bilamsan mayga dil mushtoqliqini. Hürmetlik anlarman qeyrindoshlar, yuqorida dangliq yozuvchi shoir marhum Abdurahim O'tkir apandining Qashqar kechisi nomli dastanını anladыңlar. Davamıға diqqat bergeysizler. Mikrofon oldida Nuriya Rahman. 2026 iyul janbadi unga elindi. Xayr xo'sh, kelar qitimliq programmamizda ko'rishaylik.